Siz yangi uy qidiryapsizmi? Denovda orzularingizni amalga oshirishingiz mumkin. City Park bu Denov markazidagi toza havo va yashil manzara bilan ajralib turadigan joy. Hamma narsa qulay joyda va undan tashqari ekobog' yonida joylashgan va eng asosiysi shahar shovqinidan uzoqda. Bu yerda yashash nafaqat qulay, balki shinam va zamonaviy. Kvartiralar turli o'lchamlarda. 1, 2 va 3 xonali kvartiralar har bir oila uchun mos imkoniyatdir. Bu yerda o'zingizga qulay bo'lgan o'lchamdagi kvartiralarni topasiz. Yashash joyi faqat qulayliklar bilan to'lmagan, balki xavfsizlik tizimi ham ta'minlangan. Lift, 24 soatlik xavfsizlik tizimi, bolalar maydonchasi, barchasi sizning farovonligingiz uchun. Shu yerda bolalaringiz bilan o'ynashingiz va kechki payt tinch atmosferada dam olishingiz mumkin. Yashashning to'liq qulayliklari sizni aynan City Parkda kutmoqda. City Park bu faqat bino emas, bu yangi hayotning boshlanishi, yangi uy, yangi imkoniyatlar, yangi orzular.